Axborot texnologiyalari sohasida qobiliyatli bo'lgan 250 nafar yoshlar poytaxtimizda jam bo'ldi. Ular kompyuterda axborot xavfsizligi ochiq turdagi tanlovining final bosqichida oliy o'rinlar uchun bahs olib borishdi. Mazkur tanlov 2016 yildan boshlab yosh dasturchilarning malakasini oshirish hamda axborot xavfsizligini yanada kuchaytirish maqsadida o'tkazib kelinadi. Tanlov axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi hamda oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi hamkorligida tashkil etilgan. Shu kunga qadar barcha viloyatlarda va Toshkent shahrida musobaqaning saralash bosqichlari o'tkazildi. Saralash bosqichlarida jami 2500 dan ortiq yoshlar ishtirok etgan bo'lib, ulardan final bosqichiga 250 tasi tanlab olindi. Ushbu tadbir barcha yoshdagi ishtirokchilarni o'z ichiga qamrab olgan bo'lib, axborot texnologiyalari yo'nalishida qobiliyatli yoshlarni saralab olish maqsadida o'tkazilib kelayotgan tadbir hisoblanadi. Tanlov ishtirokchilari axborot xavfsizligi bo'yicha berilgan shifrlash, kriptografik masalalarga doir topshiriqlarni bajardilar. Yosh dasturchilarga berilgan barcha topshiriqlar axborot xavfsizligi mutaxassislari tomonidan tuzilgan. Dasturchilar ushbu topshiriqlarni istalgan dasturlash tili yordamida yechishlari mumkin. Tanlov ishtirokchilari tanlovdagi masalalarni onlayn tarzda olishadi va tanlovda har bir masala yechilganlarning ro'yxati yechgan balliga qarab ro'yxati tizimda shakllanadi. Monitordan ko'rishimiz mumkin. Bu yerda shu tanlovda eng yaxshi natija ko'rsatganlarni ro'yxatda mana 1-chi, 2-chi o'rinda turibdi. Tanlovda axborot xavfsizligi yo'nalishi bo'yicha ishtirokchilar 5ta bosqichda masalalarni ishlab chiqishyapti. Bu yerda o'sha axborot xavfsizligida veblarni, ya'ni o'sha veb sahifalarini xavfsizligini ta'minlash, keyin axborotlarni shifrlash yoki deshifrlash usullaridan foydalanish kabi usullardan foydalanilyapti. Yakuniy bosqichda eng yuqori ball to'plagan ishtirokchilar 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinni qo'lga kiritib, pul mukofoti bilan ham taqdirlanadilar.